Bugungi kunda Qirg'izistonda koronavirusga chalinganlar soni 449-ga yetgan. Ulardan 98 nafari tibbiyot xodimlari. Ya'ni xastalikni yuqtirgan bemorlarning har 5-inchisi yoki bu dardga chalinganlarning 21%ini tashkil etadi. Bu dunyo miqyosidagi o'rtacha raqamlardan ancha baland. Tibbiyot xodimlarining bu dardga qachon, qayerda, nima sababdan chalinganligi noma'lum. Buni hozir maxsus komissiya o'rganib chiqyapti. Hukumat shifokorlarga agar ular koronavirusni yuqtirib olsa, tovon puli to'lashni va'da qilgan. Ammo dastlab ular koronavirusni yuqtirib olish holatlarini, barcha vaziyatlarni o'rganib chiqishligini, sababi shifokorlar o'zlari ehtiyot chorasini ko'rmagan degan taxminlarni olg'a surishmoqda. Yaqinda ijtimoiy tarmoqda video shikoyati tarqalgan Botken viloyatidagi shifokor ayolning aytishicha, ularda shifokorlarni himoya qiluvchi maxsus kiyim va vositalar yetishmaydi. Bizda kunda almashmasdan kiyadigan xalatimiz bilan maskamizdan boshqa hech qanday formamiz yo'q. Agar bizga yordam bersangiz, juda ham minnatdor bo'lardik. Bizga bir kunlik xarajatimiz uchun 70 sotrudnikka 70 ta bir marta kiyib tashlaydigan xalat, 350 maska, 350 perchatka, 70 antiseptik, 50 ta gradusnik, 100 ta shpatel bir kunlik xarajatimiz uchun kerak. Sog'liqni saqlash vazirligi Botken viloyatiga maxsus kiyim va vositalarni texnik sababdan kechikkani, u yerdagi shifokorlar yaqin kunlarda barcha kerakli kiyim va vositalarni olishligini ma'lum qilgan. Bungacha Issiqko'l viloyatidagi Issiqota oilaviy tuman tibbiy markazida ishlaydigan shifokor yigit ham ijtimoiy tarmoqlarda ularga berilgan sifatsiz tibbiy kiyimlarni, betqoplarni, ya'ni sifatsiz betqoplarni ko'rsatgan.